o'sha 25-30 yoshdan keyin tabiiy holatda metabolizm sekinlashadi. Oldinlari bizda hazm bo'lgan uglevodlar sekin-sekin sekinlashib, ya'ni o'sha 25-30 yoshdan keyin bilsangiz, ayollarda ham erkaklarda ham semirish boshlanadi. Demak, Demak, bizda temponi pasaytirish kerak. Yotgan mahsulotimizga yarasha harakat kamayib borganligi uchun yegan narsamizni yarmi sarflansa, yarmi yog' bo'lib to'planishni boshlaydi. Shuning uchun men aytamanki, 25-30 yoshdan keyin to'g'ri ovqatlanishga amal qilishni boshlash kerak. Agar boshlamaydigan bo'lsak, xuddi shu qandli diabet, qon bosimi doim baland bo'lishi, juda ko'p ayollarda farzand ko'rolmaslik, ya'ni yog' bosib ketib, matkani atrofi, machadon atrofida yog' bosib ketib, farzand ko'rolmaslik, gormonlarda buzilishlar, bular hammasi 95-99% hattoki ovqatlanishga aloqasi bor. Ya'ni ovqatlanish bilan bog'liq. Shuning uchun albatta borgan sari sekin-sekin inson nimaga intilish kerak? Yoshlik paytingizda hamma narsa ketaveradi. O'rta yoshga borganingizda sekin-sekin tanamiz defitsitga qarab ketadi va 60-70 yoshga, ya'ni qariyalar ovqatlanishda tanamiz faqatgina sizni ushlab turadigan mahsulotlarga muhtoj bo'ladi. Chunki Alloh taolo farzand tug'ilganda chaqaloqqa bergan o'sha gormon rosta degan narsa bor, somatotropin gormoni 25 yoshgacha juda ham yuqori bo'ladi tabiiy holatda. 25 dan keyin pasayib, 60-70 yoshda mana shu gormon yo'qolib ketadi. Mana shu gormonni ishlashligi uchun bizga oqsil kerak. Bu oqsilli gormon hisoblanadi. Demak, biz 50 yoshdan keyin 60-70 yoshlarga yaqinlashganimizda o'zimizni otalarimizga, onalarimizga ko'proq oqsilli mahsulot berishimiz kerakki, ularni tanalarida defitsitlar kamroq bo'lsin, ularni tanalarini ushlab turgan material o'zlarida bo'lsin. Chunki insonni ushlab turadigan narsa skeletimiz, bu suyaklarimiz, mishsalarimiz va albatta insonga xotira kerak. Xotira, miya faoliyati bular hammasi oqsilga bog'liq.